Kiritilgan ko'rgazmali seminarda bu borada amalga oshirilgan ishlar tahlil qilindi. Tadbir davomida mutaxassislar tomonidan har bir hudud iqlimiga mos daraxt va buta ko'chatlari turlarini tanlash, ularni ekish, to'g'ri parvarishlash yuzasidan qatnashchilarga zarur ma'lumotlar berildi. Biz tabiatga bir tup nahal ekar ekanmiz. Bu bizning hayotimiz uchun juda muhim ahamiyat kasb etadi. O'simliklar olamini chiqarayotgan kislorod bilan butun borliq nafas oladi. Atmosfera havosini zararlı mikroorganizmlardan tozalaydi. Tabiatda suv muvozanatini ushlab turishda muhim ahamiyat kasb etadi. O'simliklardan olingan dori-darmonlar kimyoviy dori-darmonlarga qaraganda o'zining yuqori ta'sirchanligi, agar ta'sir etmagan darajada ham hech qanaqa ziyoni yo'qligi bilan ajralib turadi. Shundan so'ng seminar ishtirokchilari Denov tumani hududidagi akademik Mahmud Mirzayev nomli bog'dorchilik, uzumchilik va vinochilik ilmiy tadqiqot institutining tajriba stansiyasida bo'lishdi. Ma'lumot o'rnida aytish lozim, mazkur ilmiy tajriba stansiyasiga qarashli 150 gektar yer maydonida 2 million 177 350 tubdan ortiq turli xildagi mevali va manzarali daraxt ko'chatlari parvarish qilinmoqda. Seminar doirasida qatnashchilar mazkur xo'jalikda yetishtirilayotgan ko'chatlar bilan tanishish asnosida mutaxassislardan o'zlarini qiziqtirgan savollar bo'yicha batafsil javob ham olishdi. Seminar ham, professor ham juda ajoyib tashkil etilgan. Seminarda ko'chatlarni qanday ekilishi, qanday navlar qaysi tumanlarga bo'lishi, ko'chat ekayotganda mevali yoki manzarali daraxtlarni ekilishda nimalarga e'tibor berish haqida juda ajoyib bir tavsiyalar, tushunchalar oldik. Bu bog'da 1 million turdagi ko'chatlar borligini aytishyapti, lekin haqiqatan ham hozir bu yerga kelib juda yaxshi bir taassurotlarni oldik. Tabiatga qiziqish bo'lsa, juda ham ajoyib mevali va manzarali daraxtlarni bu yerga kelib ko'rishingiz, xarid qilishingiz bemalol mumkin bo'ladi. Albatta, yurtimizda yashil yillik umummilliy tadbirining o'tkazilishi atrof muhit musaffoligini ta'minlash barobarida ekologik muvozanatni saqlashda ham alohida ahamiyat kasb etadi.